وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة ولا يزيد الظالمين إلا خسارة سابر بس سابر ارتقوا لك كلمة لابد ولا يزيد الظالمين إلا خسارة Hamma yoqda shov-shuv, hamma yoqda vahima. Shu kunlarda trendda bo'lgan bu va shunga o'xshash videolarni siz ham allaqachon ko'rgan bo'lsangiz kerak. Eng qizig'i bu kadrlar sahnalashtirilmagan yoki montaj qilinmagan. Kadrdagi insonlar esa sizu bizga tanish, sodda, ishonuvchan insonlardir. Assalomu alaykum. Kurdistondan chiqqan hamda butun dunyo bo'ylab kezib yurgan, hamisha tabiblik davosini qiluvchi Ali Mahmud Hasan Kurdistoni O'zbekistonga kelibdi hamda bemorlarni qabul qila boshlabdi. Hamma yoqda shu gap, hamma yoqda uning videolari. Xo'sh, aslida bu shaxs kim? Qancha qilaladi go'sht emas, qizil go'sht emas. Biz yakul zalata, ya shu ismini. Salat yeysin. ويخاف نزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة Sodda o'zbekka yana bir qopqon. O'zbekistonga kelgan Ali Mahmud Hasan chindan ham tabibmi? Bu odam O'zbekistonga yetib kelishidan avvalroq yetarlicha shov-shuv ko'tarildi va o'ziga xos zamin yaratildi. Natija kutilgandan ham a'lo bo'ldi. Dardiga davo topmagan yuzlab bemorlar unga yopishdi, yo'llarini to'sib yig'ladi, hattoki tavof qilib yubordi. Afsuski, soddalikda o'zbekka yetadigani bo'lmasa kerak. Bemorlar va yoki ularning yaqinlaridan birortasi bu odamning aslida kimligi, tibbiyotga qanday aloqadorligiga qiziqmadi. Mulla Mahmud Hasan so'nggi bir necha yilda tilga tushdi va muqaddas Qur'on oyatlarini o'qigan holda tibbiyot davolash imkonsiz deya tan olgan kasalliklarni davolab yuborayotganiga oid ma'lumotlar tarqalib, katta mashhurlikka erishdi. Uning Facebook'dagi rasmiy sahifasining o'zidayoq 225 mingdan ortiq obunachilar borligi bunday ma'lumotlarga ishonuvchilar yoki ishonishni istovchilar naqadar ko'pligini anglatadi. Asl millati kurd bo'lgan Mulla Mahmud Hasan o'zini Iroqning Erbil hududida 26 yildan beri tabobat bilan shug'ullanib kelgan shaxs sifatida taqdim etadi. Ammo noyob qobiliyatga ega bo'la turib, buncha uzoq vaqt davomida rasmiy doiralarda tan olinmagani qiziq. Shuningdek, u o'z faoliyatida muntazam tazyiqlarga uchrayotgani, asos solgan tibbiyot markazi bir necha marta yopib tashlanganini bildirgan. Bundan tashqari, o'zi tan olmasa-da, Saudiya Arabistonining Madina shahridagi noqonuniy faoliyati, bir necha kishini aldagani, firibgarlik uchun javobgarlikka tortilgani, qamalib chiqqani to'g'risida ham ma'lumotlar bor. Mulla Mahmud 2017-yilda AQSh prezidenti Donald Trampni jin chalgani va faqat ugina Trampni bu balodan qutqara olishini aytgani bilan tilga tushgan. Shifo umidida najotkor sifatida Mulla Mahmud Hasanga murojaat qilayotganlar o'zlariga bir nechta savolni berib ko'rsalar durust bo'lardi. Birinchi savol. To'g'ri, Qur'oni Karim muqaddasligiga shubha yo'q. Uning oyatlari shifobaxsh ekanligi ham ko'p marta ta'kidlangan. Ammo Qur'oni Karimni muntazam mutolaa qilib yurish, uning ahkomlariga amal qilish kasalliklardan himoyalashi bordi-yu, dardga chalinganda ham buni Allohning bir sinovi sifatida qabul qilib, yengib o'tish choralarini ko'rish zarurligi ko'rsatib o'tilgan. Chunki kimdir dardga chalinish ortidan oyatlarini o'qib darhol tuzalib ketaversa, bu dunyoda bemor qolmasligi ayon. Ikkinchi savol. Tibbiyotda minglab yillardan beri o'rganib kelinayotgan shunday kasalliklar borki, ularga hanuz davo topilmagan. Jumladan falajlik, yemirilib bitgan asab hujayralarining qayta tiklanmasligi allaqachon isbotini topib bo'lgan. Lekin bu tabib falajlikka chalingan va aravachada yurgan bemorlarni ham, hatto ko'zi ojizlarini ham bir lahzada oyoqqa turg'izib, ko'zini ochib yuborishiga ishonish uchun qanchalik darajada sodda bo'lish kerak? Uchinchi savol. Inson yaralibdiki, bunday tabiblar hamisha uchraydi va ularga ixlos qilib, bor budini tutqazuvchilar hamisha topiladi. Uzoqqa bormaymiz. Shahrixondagi xandon pista bilan davolovchi Hasan tabibni eslash kifoya. Bosh miya yaxshi, o'ng miya yaxshi, chap miya, ichki miya shikast bor. O'ng tomoningizga beradi aka. Bo'yningizga belladi bilan. Shundayda? Sizlarda ham xuddi shunday. Bir kunni uch mahal asal ichasiz, umrdonidan xandon pista yeysiz. Xo'sh,
O'zbekistonning o'zidagi bu tabib davolab yuborgan bemorlar hozir qayerda? 4-savol va nihoyat Mulla Ali Mahmud Hasan Kurdistonining tibbiyotdek murakkab sohadagi faoliyati uchun qonuniy asos bormi? Sog'liqni saqlash vazirligi unga shunday huquq berganmi? Mana shu savollarga shoshilmay javob izlansa ko'p narsa ayon bo'ladi. Dastlabki 3-savolning javobini mushtariylarning o'ziga qoldirib, so'ngisi, ya'ni Mulla Ali Mahmudning bu faoliyati qay darajada qonuniyligi bilan qiziqdik. Sog'liqni saqlash vazirligi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limidan ma'lum qilishlaricha, bunday shaxs O'zbekistonda faoliyat yuritishi bo'yicha biror shaklda murojaat qilinmagan, ya'ni uning tibbiy faoliyati noqonuniy. Bu tabibning tarafdorlari, ayniqsa bu tashrifni tashkillashtirganlar, Mulla Mahmud Kurdistoniyning ko'rsatgan xizmatlari uchun pul olmasligini dastak qilishlari mumkin. Bu fakt shubhalarni yanada oshiradi xolos. Sababi har qanday faoliyat turi moliyalashtirishsiz davom eta olmaydi. Ya'ni tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Bu o'rinda taxminimiz shuki, Mulla Mahmud Hasan hozircha imiji ustida ishlamoqda va aniq natijalarga erishmoqda. Ya'ni anchadan buyon mashhurlik real pulga aylana boshlagan. DVD disklari sotuvi, YouTube va boshqa shu kabi platformalardagi ko'rishlar soni uning cho'ntagiga aqcha sifatida tushishi tayin. Sodda fuqarolarimiz esa mana shunday qo'shtirnoq ichidagi tabiblarning cho'ntagiga pul, mashhurligiga mashhurlik qo'shish bilan ovora. Xulosa, har kimning o'ziga.